Rossiya va Qozog'istonda suv toshqinlari tufayli 100 ming kishi evakuatsiya qilinyapti. Reuters ma'lumotlariga ko'ra, Rossiya Federatsiyasining Ural va Sibirdagi hududlarida, shuningdek, Qozog'istonda kuzatilayotgan suv toshqinlari so'nggi 70 yildagi eng kuchlisi bo'ldi. Toshqin Orenburggacha yetib keldi. Orskda esa suv sathi pasaymoqda. Rossiyaning Ural va Sibirdagi kuchli suv toshqindan jabr ko'rgan hududlarida, shuningdek, Qozog'istonning 9 ta viloyatida jami 100 mingga yaqin odam evakuatsiya qilinmoqda deb xabar berdi Reuters 9-aprel seshanba kuni. Agentlik ma'lumotlariga ko'ra, suv toshqini so'nggi 70 yildagi eng kuchlisi hisoblanadi. Rossiya Federatsiyasida suv toshqini Kurgan va Tyumen viloyatlariga tahdid solmoqda. Kurgan viloyatida Tobol daryosida suvning tez ko'tarilishi kuzatilmoqda. 4000 tagacha uy suv toshqini zonasida bo'lishi mumkin. Rogidromet prognozlariga ko'ra, Kurgan daryosida suv toshqini cho'qqisi 11-14-aprelgacha kutilmoqda. Tyumen viloyatida suv Ishim daryosiga ketyapti. Qozoq xalqiga va Rossiya xalqiga chuqur hamdardligimizni bildiramiz va Allohdan shunday ulug' kunlarda mushkullari oson bo'lishini so'raymiz.